Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Sizga a'zolari haqida qiziqarli faktlar. Bo'kib yeyilgan ovqatdan keyin insonning eshitish qobiliyati pasayadi. Agar so'laklar luqmani parchalash xususiyatiga ega bo'lmaganida edi, inson yeyotgan oziqlarning ta'mini sezmasdi. Inson burni 50 ming turdagi tarovatlarni ajrata oladi. Ko'zlar quloqlar kabi o'sish xususiyatiga ega emas. Ular inson tug'ilganida qanday bo'lgan bo'lsa, umr oxirigacha xuddi shunday hajmni saqlab qoladi. Ovqat ta'mi nafaqat til bilan balki burun orqali ham his qilinadi. Shuning uchun biror shirin meva yoki ovqat hidini sezishimiz bilan og'izda so'lak ishlab chiqarila boshlaydi. Insonda to'satdan qandaydir shirin ta'mli mahsulot yeyish istagini paydo bo'lishi, unda o'z-o'zini nazorat qilish xususiyati sustligidan darak berar ekan. Har bir insonning o'ziga xos, ya'ni tana hidi bo'lar ekan. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.